Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftihar Abdurashid. Bugun payshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Birleşken Milletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissarlığı e'lon qilgan vatanimizdagi kishilik huquq ahvoli haqida doklatining 2 yillik munosabati bilan 28 avgust kuni Dunyo qurultiyi Uyg'ur kishilik huquq qurilishi Uyg'ur Hareket Teşkilatı, Xitoydagi kishilik huquqni qo'g'duvchilar tashkiloti qatorliq 15 tashkilot birlikda bayonot e'lon qilib, BDT kishilik huquq kengashini bu yil 9-oyning 9-kuni o'tkaziladigan 57-navbatlik yig'inda Xitoyga jiddiy harakat qo'llanishga chaqiriq qildi. Birleşken Milletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissarlık İşxanası 2022 yılı 8 ayının 31 günü doklat e'lon qilib, Xitoy hukumatining Uyg'ur va boshqa musulmonlarga yurgizayotgan vahshiyliklari insoniyat qarshi jinoyat shakllantirish mumkin deb hukm chiqargan edi. Dunyo qurultiyi qatorliq 15 tashkilotning bu munosabat bilan e'lon qilgan o'rtaq bayonotida Xitoyning BDT chiqargan mazkur doklatni qilcha asossiz holda qonunsiz va inovatsiz deb rad qilganligi, shundaqla BDT kishilik huquq organlariga dushmanlik pozitsiyasi tutganligi, ziyonkashlik uchirg'uvchilar va ularning oila tavobatlariga javobgar bo'lishdan bosh tortganligi qattiq ayblangan. Bayonotda mundaq deyilgan: Xitoy hukumati Sharq Turkistondagi keng ko'lamli vahshiylikni davomlashtiryotdi. Hech qanday qonuniy ayblash va dalillash bo'lmay turib, kishilarni xohlagancha tutishni davom qilyotdi. Hukumatsiz kishilik huquq tashkilotlari bu rayondagi qattiq bostirishni xotirlab kelmoqda. Xitoyning yuqori darajali hukumat amaldorlari Uyg'urlarning tili, madaniyati va e'tiqodini yo'qotadiganligini oshkor jakarlamoqda. BDTga a'zo turib, bundoq keng ko'lamli jinoyat o'tkazgan bir davlatning BDT kishilik huquq kengashida vazifa o'tash salohiyati bo'lmaydi. Uning javobgarligini cho'qim surishtirish kerak. Bayonotning oxirida, agar BDT kishilik huquq oliy komissari kishilik huquq kengashi Xitoyga keskin harakat qo'llanmasa, Xitoyning yana tarixda misli ko'rilib boqmagan bu jinoyatni davomlashtiradiganligi eskartilgan hamda BDT kishilik huquq organlarining darhol harakatga o'tish kerakligi chaqiriq qilingan. Bu munosabat bilan bugun stansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Dunyo qurultiyining muvaqqat raisi doktor Erkin Akram apandim o'zining bu vaqtdagi qarashlarini bayon qilib mundaq dedi. Xitoy Tashqi ishlar Ministerliği sözcüsü Tünügün, Birleşken Devletler Teşkilatı İnsan Hakları Komiserliğinin bu Uygur meselesinde nurgun meseleler bolganlığını bulupma siyasi ve kanuni cette nurgun meseleler devam kılganlığını ve kinki 2 yıldan beri Uygurlarga ilip bağan bu zulüm siyasetinin yani devam kılıvatkanlığını ifade kılgan. Ve Xitay sözcüsü şunu dedi. Yani biz bu yüksek komiserliği bile rahat diyalog kuruvatımız deydi. Ama İnsan Hakları Yüksek Komiserliği bunda demeyivadıdı. Xitay sözcüsü yanımda dedi. Yani bu İnsan Hakları Yüksek Komiserliği bu meselede yani Uygur meselesinde çokum adil buluş lazım. Tarafsız objektif buluş lazım. Ve Xitay'nınki iyilik hukukuga hürmet kılış lazım degandek taleplerini kıpılıp bundan keyin bu yüksek komiserliği insan hakları meselesini siyasileştiriş ve şundakla bu bölgüncülerge destek veriş ve kollaşını tok tutuş ve Xitay'ını kararlıgan güçlerge yardım kılmasın degandek gaplarni kıldı. Yani Şarkı Türkistan'da yaşanatkan bu hakikatler nurgun bu delil ispatlavlar dünyada bunu ispat kılındı. Ama Xitay bunu hemmisini yalgan dep geldi. Bu Xitay'nınki bu yalgancılık meselesi bizni hayran kaldırmaydı. Çünkü yalgancılık Xitay'nınki siyasi medeniyetinınki bir kabiliyet dep gördü. Yani bu kabiliyetini işiltip kilovatkan Xitay Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki doklatımı yağan, insan hakları teşkilatlarının doklatı yalgan, Amerika'nın yıllık insan hakları doklatımı yağan dep diyeleydiğen bir halda. Bunda bir ahvalda Xitay bazı siyasetname ilip yürüvadıdı. Birisi şu halkarada özünü imajını tüzdüş ve şundakla
Şark Türkistan'da ilip algan bu zulüm siyasetini yüşürmek için, manzaranı, ahvalını oңşaş için nurgun yalgan haberlerini halkara cemaatta yiyivadıdı bunu. Ondan başka şu internette bazı YouTuberlarını, muhbirlarını ve bazı akademisyenlerini çağırıp ulardan paydalanıp tətür teşkilatlarına ilip yürüvadıdı. Ondan başka Xitay şu Birleşken Devletler Teşkilatı da bazı faaliyetlerine ilip yürüp ve Birleşken Devletler Teşkilatı'nda Uygur meselesini gün tertipke ekiliş çetdime bu tosaqlık kılıvadıdı ve karşı çıkıvadıdı. Xitay özünün taraftarlarını yığıp bununla karşı bu meselede karşı faaliyetlerine ilip bağlanlığını biz iniq bilivatımız ve Uygur meselesini halkırada yoqap bitişini planlayan bir xil siyasetine ilip bilivadıdı. Hem de bunda ahvala karşı şu Birleşken Devletler Teşkilatı İnsan Hakları bu yüksek komiserliği, İnsan Hakları Yüksek Komiserliği yeni bir doklad çıkarışqa doğru geldi. Kenki 2 yılda Şark Türkistan'da nim boldu, nim bolmadı ve İnsan Hakları Defterinde meselesinde kandak bir terakkiyatla boldu. Ulanı hemmisini bir doklad kılıp çıkarışqa doğru geldi. İkinciden bu Dünya Uygur Kurultayı Birleşken Devletler Teşkilatı'ndaki faaliyetini tekrar güçlendirişe doğru geldi. Ve bu Uygur meselesi köngül bölgen ve bunu kollayan bazı devletlerinin sanını köpeytip Xitay'nınki taraftarlarına karşı takabül turalış faaliyetini ilip birişe doğru geldi. Ondan başka bu chet elde Uygur diasporada yaşavatkan meyli teşkilat bolsun, meyli şahsiyetler bolsun, ziyalılar bolsun, Xitay'nınki ilip berivatkan tətür teşkilatqa karşı çıkış için bazı faaliyetlerini ilip birişe doğru geldi. 28 avgust günü Daniyanın paytaxtı Kopenhagen'deki Daniya Kişilik Hukuk İnstitutida Uyghur irqi qirg'inchilik temi qilingan guvohlik faoliyati o'tkazilgan. Bu qatimliq guvohlik berish faoliyatiga Dünya Uyghur Qurultayının Gollandiya vakili ve cesur lager şahidimiz Qalbinur Sidiq, Gollandiya Uyghur Kişilik Hukuk Fondidan Anvar Erdem, Gollandiyadagi yosh yozuvchi ve siyasi faoliyatchi Ahmadjon Qasim qatorliqlar qatnashgan. Gollandiya Uyghur Kişilik Hukuk Fondining mas'uli Anvar Erdem efendimning Erkin Asiya radiosiga bildirishicha, bu qatimqi guvohlik berish faoliyatiga 50 dan ortiq yuqori qatlamdagi kishilar, Daniya parlamentining a'zolari ve siyosatchilar, tadqiqotchilar, shundoqla Daniyadagi dangliq gazetlarning muxbirlari qatnashgan. Daniya Kişilik Hukuk İnstitutida Uyghur irqi qirg'inchilik haqida guvohlik bergan Qalbinur xonimning bildirishicha, u guvohlik berish faoliyatining oxirida Daniyadagi bir gazetning ziyoratini qabul qilgan bo'lib, o'zining lagerda ko'rganlari va Xitoyning irqi qirg'inchilik siyosatini amaliy misollar ham dalil isbotlar bilan tanishtirgan. U o'zini ziyorat qilgan daniyalik muxbirning "Sening uzun muddatlik orzuying nima?" degan savoliga Sharq Turkistonning Xitoy ishg'oliyatidan qutulishi, Uyghur xalqining hur va erkin hayotga erishib, o'zlarining mustaqil davlatida yashashidir deb javob bergan. Bu qatimqi guvohlik berish faoliyatiga Gollandiyadagi yosh yozuvchi va siyosiy faoliyatchi Ahmadjon Qasim qatnashgan bo'lib, u o'zining ayni vaqtdagi jan va ahdnomasining ro'yiga asosan BDT va uning a'zo davlatlarning bu qirg'inchilikni to'xtatish majburiyati borligini, shundoqla Daniyaning bu mas'uliyatni ado qilish kerakligini o'ttirib qo'ygan. Bu faoliyatni Gollandiya Uyg'ur Kishilik Huquq Fondi tashkillagan bo'lib, bu tashkilotning raisi Anvar Erdemning bildirishicha, bu bir necha kun ichida Daniyadagi eng chong kun taxti shirkatining taklifiga binoan Xitoyning Uyg'ur irqi qirg'inchilik siyosati, Uyg'ur majburiy emki masalasi, Xitoyda ishlab chiqarilgan kun taxtining qorong'u yuzi haqida guvohlik berish faoliyati o'tkazildi ekan. Daniya Kishilik Huquq institutining bu haqda e'lon qilgan uchurida 3 nafar Uyg'ur Daniya kun taxti shirkatlaridan Xitoy mahsulotlarini cheklashni talab qildi deb ko'rsatgan. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Kelar qatimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.